Jimmy Rollins, sixes, money falling, bitches, honeys that swollen, the bitches, after in ya, most critically. Va qadri do'stlar, kutganimiz kechaning asosiy jangi. Yarim o'rta vaznda 12 raund davom etadigan WBC Silver kamari uchun boshlanmoqda. Dastavval ringga vengriyalik Laslo Tot chiqib keldi. Endi esa navbat yurtdoshimiz Qudratilla Abduqahhorovga. Mana u. Yaxshi kayfiyat bilan chiqib kelyapti. Yigirma to'rt yoshli bokschimiz. Qudratilla Abduqahhorov. Bo'yining balandligi 177 santimetr. Og'irligi 66.7 kilogram. 13'te jang, 13'te g'alaba. Shu 13'te g'alabadan 9'tasi muddatidan oldin. Feature bout of the evening, may I please have the privilege and the honor to call upon into the ring our guests of honor and VIPs. Thank you. Брюс Мактавиш таныштырылды рефери сыфатыда. Мана оша WBC Silver, яни күмүш камара. Кудратылы бу камарны илгары такып юрган. Хасыр яна кайтарып алыш керек. Нимагалыгыны репортаж авалыда айтып өткен идек, яна айтып өтүшүбүз мүмкүн. Himoya jangini birinchisini o'tkazgan, ikkinchisini Amerika Qo'shma Shtatlarida o'tkazish kerak edi. Promoterlarning o'sha texnik xatosi tufayli hujjatlar rasmiylashtirilmagan va Qudratilla Amerikaga yetib bora olmagan va keyin kamarga bo'sh, ya'ni vakant statusi berilgan. Da'vogar sifatida vengriyalik Laslo Tot chiqdi. Qudratulladan olmoqchi bu kamarni. Maybe please have the official national anthem of the nation of Hungary titled Hymnas. Dastavval Vengriya mamlakati madhiyasi yangrab o'tar ekan. Thank you.
o'ziga xos hayajon bilan Lazlo Tot davlat madhiyasini tingladi va endi O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi. Фарин, мы нашли дей, мамлекета мы смотрелся, джахонде, генеральбата, бача мы зна, хайеджон босаден деса, кечелинг асоси хсмеге хамотам. Даставал джейнчилер тараштер ботлада, вауне, Лазло Тот там бошлешада. Лазло Тот венгриядан, 182 сантиметр бойнинг баландлиген. Асоси зарбаны он колда юлдейді. Яш 31-да, 29-да джанг өткезген, 25-дасыда ғалаба қозонген, 3 маратабы мағлубет күчілеген ва битті дуррен қайт етілген. Джахон рейтингіде 37-чі орын негелеп тұрды. Хәл юқорыдан орын негелеген бұқшы. Венгрияның есі бірінші рағамлы бұқшы қысобланады. Валбата юрдошимиз Қудратилла Абдуқаҳоров, у ҳақида ҳам айтиб ўчимиз керак. Қудратилла 24 ёшда 13-та жанг ўтказди, айтиб ўтдик 9-тасида ғалаба қозонди, бўйнинг баландиги 1,77 см. 13-та жанг, 13-та ғалаба, 9-таси муддатидан олди. 9-таси муддатидан олди. Андижон бокс мактаби тарбиялаувчиси Қорғон Тепадан. Championship of the world. And now, Malaysia, are you ready? Malaysia, I can't hear you. Are you ready? Taqlid ringga monsorga. Taqlid qilib umuma olganda yomon bajarmayapti o'z vazifasini malayziyalik
Afsuski otning ismi sharifini bilmayman. Ajoyib inson. Va rekordlar o'qib eshitirilyapti. And the reigning IBF Intercontinental Welterweight Champion introducing Laszlo Aytib o'tdik Laszlo Tot haqida. And his opponent across the ring fighting out of the red corner wearing multicolored multinational trunks. Qudratullohning natijalari. Uzbekistan. Qo'rg'on Tepa Uzbekiston. With a record of 13 victories, 9 of his victories coming by way of knockout. He is currently ranked the WBC number 6 world contender. Ladies and gentlemen, here is the WBC Asia Silver Welterweight Champion, the WBF International Welterweight Champion, and the former WBC Silver Welterweight Champion of the world, the Punisher, Kudratilo Abdukahara! Ha, mana shunday o'ziga xos tez aytish orqali tanishtirildi Qudratullo Abduqahhorov. Bryus Maktavish. Avval tanishtirib o'tgan edik. Bokschilar ehtiyot bo'lish kerak. Bryusga tegib ketish, tegib ketmasligi lozim biron bir zarba, chunki o'ta tajribali referi. Shunday faoliyatini yakunlayotgan referilardan, ammo hamon o'sha yuqori saviyada janglarni boshqarib boradi. Demakki, birinchi raund Laszlo Tot oq qora rangli kiyimda va hamyurtimiz Qudratullo Abduqahhorov ko'k, qizil va yashil rangdagi libosda harakat qilyapti. Juda yaxshi, har ikkala bokschi ham yuqori tayyorgarlik va g'alabaga bo'lgan ishtiyoq bilan ringga ko'tarilganligi aniq. Bo'y borasidagi biroz ustunlik Laszlo tomonida. Uning bo'y balandligi 182 sm, Qudratullohniki 177 va o'ylaymanki, bu qandaydir jiddiy ta'sir ko'rsatmaydi jang davomida zarbalar almashinuvi. Qudratullohning yana bir kuchli jihatlaridan biri u jang ritmini, tempini nazorat qila olishi mumkin bo'lgan bokschilari kerak paytda o'sha hujumlar ketma-ketligini amalga oshirgan holda kerak paytda biroz nafasni rostlab va kuchni o'sha 12 raundga to'g'ri taqsimlay oladi. Mehnatkash bokschi, jismoniy tayyorgarlik borasida hech qanday shubha yo'q. Raqib kuchli, buni ham inobatga olib qo'yishimiz kerak. Tempni nazorat qilish borasida albatta bu raqib imkoniyat berish darajasida bo'ladi. Shuning uchun birinchi navbatda bu yerda jang uslubini raqibga o'tkaza olishga ham ko'p narsa bog'liq. Bunday vaziyatlarda esa albatta faollik va birinchi raqam bo'lib harakat qilish ko'p narsani belgilaydi. Juda yaxshi. Kutilmagan zarbalar berishni xush ko'radi. Shakir Kod zarbasi ham bor. Butun raund qo'llar orasidan o'tkaza oldi hozir. Ustidan qo'l. Qudratilla tayyorlanyapti. Yaxshi Qudratulloh ham har holda birinchi raundni ko'ryapmizki, masofani juda yaxshi ushlayapti, his qilyapti. Yaxshi, yaxshi. Javob zarbalardan ham ehtiyot bo'lish kerak. Albatta Laszlo har bitta hujumdan keyin zarba yo'llashga harakat qiladi, javob qaytarishga. Juda yaxshi. Mana bu yerda chap qo'lda yondan berilgan zarba aniq. Laszloda ham kuchli zarba bor. Albatta. G'alabalarning 14-tasini muddatdan avval yakuniga yetkazgan ma'lumot o'rnida. Bu o'ta muhim bo'lgan faktor, Qudratullo buni unutmasligi lozim. Yaxshi. Hozircha birinchi raqam bilan Qudratullo harakat qilyapti. Laszlo bunga qarshilik ko'rsatayotgani yo'q. Ring bo'ylab harakat qilib raqibni o'rganyapti. So'nggi soniyalar birinchi raundda. Yaxshi! Ikkilik zarbasi. Oxirida juda yaxshi hujumni o'tkaza oldi Qudratullo. Hoy. Takroriy lavhalarga boy bo'ladi menimcha hozir tanaffus ham. Bu raundning boshlanishi. Birinchi hujum.
mana bu yerda tana qismiga zarba o'tkazib yubordi. Laslo diqqatni yo'qotmasdan imkon qadar jangni olib borishga harakat qiladi. Biladi, ko'rgan albatta janglarini Qudratullaning o'sha Charli Manuchiga qarshi ham, Mixaylinkaga qarshi ham kechgan janglarini ham Manuchi yaqol ko'rsatdi. Raqibni mensimaslik qanday ahvollarga olib kelishni. Mixaylinka esa bevosita butun jang mobaynida tezlik borasida ham, taktik borasida ham, mahorat borasida Qudratilladan ilgarilab keta olmadi. Barchasini kuzatgan, barchasini tahlil qilishgan albatta Laslo Dodning murabbiylar shtabi va mana shu jangga tayyorgarlik ko'rgan. Ikkinchi raund. Yaxshi. O'zi yon tarafga og'ib ketgan holda raqibining chap tomoniga o'tib zarba berishni juda yaxshi ko'radi. O'ng qo'lini ichkari kirgizgan holda tezlikni yo'qmoqda. Yes. Yaxshi. Yana bir zarba. Juda berilib ham ketish kerak emas. Buni biladi. Lazlo ham darhol javob qaytarishga urinyapti. Biroq birinchi raundlarda ustunlikni berib qo'ymaslikka urinmoqda. Tana qismiga albatta Qudratullaning ham xush ko'radigan qismi, yaxshi ko'radigan jihatlardan biri o'sha tana qismiga ko'proq zarba berish, raqibni jismoniy holatdan chiqarish va juda xavfli aperkot zarbasi bu. Manuchi buni his qilib ko'rgan. Lazlo Manuchi emas. Qatliroq bo'lish kerak. Yaxshi, hozir ajoyib tarzda raqib hujumiga chap bera oldi Qudrat Ulug'. Yaxshi. Chap qo'l bilan kutib oldi. Abduqahhorov raqibini. Oh, yaxshi aperkot. Yana bir zarba o'ng qo'lda yon taraflama. Sal tempni tushirdi-da va darhol qanday portlovchi zarbalar bilan hujumga o'tyapti. Qudratulloh. Lazlo zarbalar kuchini his qilib ko'rganidan keyin masofani ushlash kerakligini tushunyapti. Ishlashga imkon berma degan fikrlar o'ng qo'l chalg'ituvchi bo'ldi aslida hozir chap qo'l yon taraflama zarba mo'ljalga bordi raqibining bosh qismiga raqibga ishlash kerak ishlashga imkon berish kerak emas deya hozir ko'rsatmalar berilmoqda yaxshi kombinatsiya bir nechta zarbalardan iborat katta ko'lamdagi ishni bajaryapti Qudratulloh ko'p ishlayapti tinimsiz zarbalar bu juda yaxshi uning jismoniy holati yaxshiligidan dalolat beradi. Shu jang avvalidan uning aynan mana shu holatlarni belgilashi juda yaxshi. Ikkinchi raundning so'nggi soniyalari. Yaxshi. Ochiq jang elementlari va raund yakunlandi. O'zi e'tibor berayotgan bo'lsangiz, Qudratulloh har bir raund oxirida tashakkur bildirib qo'yapti. Raqibiga o'zi inson sifatida mana shunday kamtarona ajoyib bir yigit albatta hattoki kam so'z bir va asosan o'z so'zini o'zining fikrini aynan harakatlari bilan ko'rsatishga urinadigan amalda bunday bokschilarimiz juda ko'p albatta hammasini hurmat qilamiz hammasini yaxshi ko'ramiz hammasiga omad tilaymiz va albatta shu bugungi professional boks kechasida Malayziyada tashkil etilgan janglarda hamyurtlarimiz hozir g'alaba qozonishyapti juda ham xohlaymiz chin dildan buni tilaymiz Qudratulloh Abduqahhorovga ham. Demak, ikkinchi raund yakuniga yetib bo'lganidan so'ng takroriy lavhalarni ham diqqatga sazovor lahzalarni ko'rdik birgalikda. Ana endi 3-raund. Diqqat qilamiz.
Лазло вазиятни таҳлил қиляпти ўзича, бурчакда унга айтишяпти, ҳолатни, албатта вазиятни тенглаштиришга уриниб кўради, чунки зарбалар миқдори бўйича Қудратулло олдинда ва ҳозирги ўң қўл зарбаси ҳам буни яна бир бор кўрсатди. Лазло сал хавотирга ҳам тушиб қолди. Қудратулло охиргача боргани йўқ, қўйиб беряпти рақибга яна ўша вазиятни чигаллаштирмасликка ҳаракат қилмоқда. Чунки реҷа бўйича белгиланган тактика бўйича жангни давом эттириш керак. 12 раундли жанг, қадрли дўстлар. Бу муҳим жиҳат. Бутун масофага бўлиб чиқадиган бўлсак, кучни тўғри тақсимлаш лозим. Яхши ҳужум ҳозир. Туратлардан киллик зарбаси ҳам. Яхши. Яхши. Mana shu o'ng qo'l biroz og'ib ketdi. Himoyadan keyin mo'ljalga bordi. Agar tekkanida ancha qiyin ahvolga tushib qolishi mumkin edi. Yo'q, yomon emas, yomon emas. Laslo hozir sal hattoki o'sha makondagi holatini ham yo'qotib qo'ygandek bo'ldi bir zumga. Chunki kuchli zarba o'tdi. Poylamoqda. Endi Qudratilla poylamoqda mana shu zarbasini yo'llashga. Bir zum o'chirsa darhol jazolashni kutmoqda. Har ikkala qo'lda ham kuchli zarba birdek kuchli zarba yo'llay oladi. Jang davomida turish holatlarini ham o'zgartirib turibdi. Qahorov ruhiy ehtiyot bo'lish kerak, juda yaxshi. Qaray qanday chiqib ketdi ring burchagidan. Zarbalar bilan hujum amalga oshirgan holda. Chunki aslini olganda Lasloning bunday vaziyatni yuzaga keltirishiga hech narsa olib kelmayotgan edi. Kutilmaganda bu holat yuz berdi. Qudratullo darhol bunga javob qaytara oldi. Biroz nafasini rostlab olmoqda Qudratullo. Raqibga hujum amalga oshirish imkonini bergan holda mana shu apirkot zarbasini yo'llash uchun fayt poylamoqda. Chalg'ituvchi harakatlar. Tot esa buni biladi. Oh, yaxshi! O'tdi. O'tdi, lekin chayqaldi biroz bo'lsa ham. Chayqaldi. Qudratullo oxirgacha bormayapti. Ya'ni raqibni muvozanatni sal yo'qotganini ko'rib tashlanayotgani yo'q. Masofani saqlayapti. O'sha tizimli ravishda hujumlarni o'tkazmoqda. Albatta bunday jarayonda raqibning hujumlari ham o'tishi tabiiy. Lekin bu o'ylaymanki u qadar qo'rqinchli emas. Aslida Lasloning Qudratullodan o'tkazib yuborayotgan zarbalari xavfliroq, qo'rqinchliroq bo'lmoqda. Uh, ehtiyot bo'lish kerak mana bu yerda. Uzr so'radi Qudratullo, chunki haqiqatan ham beldan pastki qismga zarba ketib qoldi. Aslida buni xohlamagan edi Qudratullo. Va 3-chi raund bizga ajoyib lahzalarni taqdim etdi. Mana ulardan biri, o'ng qo'lda aniq zarba. Apirkotni ham ko'rsatadi albatta. Uzoq mo'ljalladi mana shu apirkot zarbasini. Bu yerda Qudratulloning burchakdan qanday chiqib ketganligini ko'ryapmiz va o'zi ham uzatib o'zi ham o'tkazib yubordi. Mana shu apirkot. Bu klassika, qadrli do'stlar. Murabbiy sekundantlarga ham yoqdi uning apirkoti. Yana bir bor qayta-qayta ko'rsatishyapti. Yaxshi. Qudratullo Abduqahhorov 4-chi raund, qadrli do'stlar. Raqibi vengriyalik Laslo Tot. O'ng qo'l qo'llar ustidan imkon qadar mana shu zarbasini o'tkazishga harakat qilmoqda. Balki mana shu apirkotga yo'nalishda ham tayyorlayotgandi. Ko'proq o'sha Lazlo to'tga hujum amalga oshirish imkonini berganda ham sezilib turgandi. Lazlo ham bevosita o'zi oldinga bormayotganligining sababi ham aynan shunda. O'sha apirkot zarbasiga duchor bo'lmaslik. Manuchi o'zida his qilib ko'rgan buni. Guvohga aylangansiz. Ha, yaqin va o'rta masofada Qudratulloni yaxshi jang o'tkaza olishini biladi Laslo. Shu boisdan uzoq masofa tanlangan, juda yaxshi. Mana o'rta masofada nimalar bo'lishi mumkinligini ko'rsatyapti Qudratullo. O'rta va yaqin masofada Lasloning ustun jihati bu uzoq masofada jang olib borishi. Juda yaxshi. Tana qismiga qo'llarini pastga tushirdi. Raqibini sal hattoki o'ng oyog'ini
ko'tarishga ham majbur bo'lgan edi. U hozir xavfli hududga zarba yo'llayapti. Qudratullo bu o'sha golning to'g'rog'i biqim tomonga va bu juda og'riqli bo'ladi. Chap qo'lda to'rtdan yo'naltirilgan futbol. Zarba juda yaxshi. Yana zarba. Lazlo hattoki qochib qolishga ham urinmayapti. Ikkinchi raqam bo'lib ishlamoqda. Qudratullo lekin ikkinchi raqam bo'lib shuncha zarba berayotgan bo'lsa, mayli ishlayversan. Kutmoqda Qudratullo, raqib harakatini kutmoqda. Ehtiyot bo'lish kerak, darhol javob qaytardi o'ng qo'ldan to'g'ri yo'llangan zarbasi bilan. Yana kutmoqda. Lazlo ham shoshayotgani yo'q. O'ylab hujumni amalga oshirishga urinmoqda. Pastdan ko'proq zarbalar hozir so'raldi. Chalg'itdi ham menimcha mana shu ko'rsatma. Kuchli zarbasi. Ring burchagidan chiqib ketish kerak endi. Ring cheti mayli, qarshi zarba berish osonroq, ammo ring burchagidan qanotlar xalal berishi mumkin o'sha kutib olishga ham. Mana bu tarzda portlovchi o'sha zarbalar amalga oshirgan qo'lda hozir chiqib ketishga urinib ko'rdi. Lazlo o'ng qo'lda qo'llar ustidan zarbasini ko'proq amalga oshira boshladi. Mana hozir zarba o'tkazib yubordi. Hozir to'xtash kerak. Kapa tushib ketdi. Kutilmaganda bir xil zarba berdi. Qani Lazlo o'ng qo'lida bir xil uslubda. Go'yoki o'qiy olgandek yo'q. Qudratullo menimcha bu vaziyatda ham payt bo'layotgan bo'lsa ajab emas. O'ng qo'l yon taraflama ko'proq mana shu zarbalar amalga oshirmoqda. Raund yakuniga yetdi. Har ikkala zarba berdi, ikkalasi bir-biridan uzr so'radi. Umuman matbuot anjumanida ham, vazn o'lchash marosimida ham bu ikki bokschi bir-birlari haqida juda iliq fikrlar bildirishdi. Ularni qanchalik hurmat qilishlari namoyish etishdi. Professional boksdagi kam sonli tinchlik sevar bokschilar sifatida o'zlarini namoyon etishgan. Bu esa takroriy lavhalar va bu yerda ham bir nechta Qudratulloning aniq zarbasini ko'rishimiz mumkin. Albatta Lazlo ham qarab turgani yo'q, uning ham hujumlari ayrimlari muvaffaqiyatli yakunlandi. Hozir turishni o'zgartirib ko'r degan fikr bildirdilarmi yoki menga? Yo'q, yo'nalish turli yo'nalishlarda harakat qilib ko'r degan ko'rsatma bo'lyapti. Chunki ko'rdik, har holda 4-chi raundda Qudratullo bitta chiziq bo'yicha orqaga chekinib va o'sha portlovchi hujumlari bilan, zarbalari bilan oldinga tashlangan edi. Endi sal o'ngga, chapga harakat qilib hujumlarni o'tkazib ko'radi va mana natija samara beryapti bu ko'rsatmalar. Ana qismiga bir nechta kuchli zarbalar berdi. Kutib olmoqchi. Lazlo sekin-sekin bosim o'tkazayotgandek, aslida Qudratullo buni nazorat qilyapti. O'zi istagan, raqibga imkon bergan darajada raqib oldinga kelmoqda, qarang. Yaxshi. Lazlo bunday jiddiy raqibga ilgari duch kelmaganga o'xshaydi. Nikohidan bilsa bo'ladi. Yaxshi. Mayli, zarba kuchli bo'lmasa aniq, muhimi. Yomon emas, hozir raqibning tana qismiga zarba va himoyalanishga majbur Lazlo oldinga boryapti. Yaxshi. Oldinga Qudratullo va Lazlo bu yerda vaziyatdan chiqib ketishga muvaffaq bo'ldi, lekin o'ng qo'lini pastga tushiryapti chunki anchagina kuchli zarba o'tkazib yubordi tana qismiga. Kamida 3ta, 1 nuqtaga kamida 3ta zarba. Agar yana 2ta shunaqa zarba bo'lsa, Lazlo yiqilishi turgan gap. Qarang, chap qo'lini tushiryapti. Qo'rqyapti. Ya'ni o'sha hududga zarba o'tkazib yuborishdan qo'rqyapti albatta. Raqibdan qo'rqyapti deyishimiz noto'g'ri bo'ladi. Oh, yaxshi!
Chap qo'l. Qarang, o'sha zarba kuchidan ko'ra uning ovozi dahshatliroq chiqdi. Yo, zarba haqiqatan ham kuchli. Bilasizmi, mana hozir o'sha zarbalarning natijasi bilindi. 3 ta zarba qo'l pastga tushgan va chap qo'lda yon taraflama bosh qismiga zarba yo'naltirildi. Himoyasi qolib ketgan Aperkot raqib himoyasiga to'xtaldi. 5-chi raundning so'nggi daqiqasi ham o'tib bormoqda. Qarang, darhol chap tomonni, o'ng qo'lini pastini, tana qismini, o'ng tomonini to'sishga harakat qilmoqda. Deyarli ring markazidan turib hujumlarini o'tkazyapti. Qudratullo va Lazlo Tot ring bo'ylab harakat qilmasa, bir joyda turib qolsa, ahvoli og'irlashishini juda yaxshi his qilyapti. Raqibni oldinga chorlagan edi. Raunddagi qo'lni ko'tarish kerak, Qudratulloh. Ha, raund tugadim. Yaxshi raund bo'ldi. Kamida 3 ta sanagan edim. Hozir balki bizga translyatsiya rejissyorlari takror lavhalarni namoyish etishar, biz ko'rarmiz. Raundning boshlanishi. Teng hujumlarda. Mana 1, 2. Ah, 3-chisi o'tmagan ekan-a. Yo'q, bor mana 3-chisini. Va undan so'ng raqib biroz bo'lsa ham o'sha og'riqdan, bu yerda muvozanatni og'riqdan aynan yo'qotgan vaziyatda bosh qismiga ham zarbalar yo'llagan edi Qudratulla. Menimcha hamma tushundi nima haqida gapirilganligini. Eng muhimi bu yerda zarba lahzasini ko'ryapsan-ku, o'tkazmagin degan topshiriq bo'ldi. Endi qalaydi oson bo'lsa. Chunki yana bir bor aytib o'tamiz, raqib o'ta tajribali va jiddiy. Boks nimaligini juda yaxshi biladi. Raqibga qanday zarba berishni ham. Qarama-qarshi zarbalar. Buni ustiga 6-chi raund, qadrli do'stlar. 6 raund ortda qoldi. Yana o'sha nuqtaga, yana bir zarba, aynan o'sha nuqtaga. Yosh bosh qismiga chalg'itdi. O'sha yo'nalish o'zgartirilgan holda Lazlo Tot ham kuchli zarba bilan javob qaytarish ko'rinib ko'rdi. Bir qadam chapga. Ha, ko'ramiz. Yana bir yaxshi ko'rgan uslublardan biri. Agar kelsa albatta. Qanday? O'ng qo'l. Raqib zarbasini kutdi. Keyin chap qo'l kutib oldi. Hozir ko'rsatma berilmoqda. Tana qismi bir qadam yonga tashlab o'tgan deyapti. Albatta bu raqibning bosimiga tushib qolmagan. Jang tizginini raqibga berib qo'ymagan degan ko'rsatmalar. Bo'lish kerak, ishlashga bermagin deb ko'rsatma berilgan edi, lekin ungacha hujumga o'tib bo'lgan edi Lazlo va bu yerda Qudratullohning kafasi yana bir bor tushib ketyapti. Ataylab tushirib yuborayotgani yo'q. Uning nafas olishi ritmi buzilganidan emas, bu o'sha zarba berish jarayonida uning nafas chiqarishidan tushib ketyapti. Hech qisi yo'q. Jang davom ettirsa bo'ladi. Yaxshi! Bosh to'qnashib ketdi. Hozir atayin qilmadi. Lazloning o'z oldinga borgan edi. Ha, ungacha lekin chap qo'li bilan Qudratullo raqibning tana qismiga zarba berishga ulgurgan edi. Tana o'sha chap qo'l yon taraflama. Ko'proq kerak. Charchadi Lazlo ham, raqibning tana qismiga zarbalar yo'llashni boshladi.
Endi raundning bir qismini, katta qismini faollikda o'tkazdi Qudratilla. Faollikni kamaytirish kerak emas, mana bunday zarbalar bilan. Yaxshi, yana bitta zarba. Himoyaga tegdi bu yerda o'ng qo'l bilan. Yo'llangan zarba va raund yakunlandi. O'rtacha muvaffaqiyatdagi raund deb aytishimiz mumkin. Yaxshi hujumlar ham bo'ldi, lekin Laslo ham o'z vaqtida zarba bilan zarbaga zarba bilan javob qaytardi. Mana dastlabki soniyalardagi hujum. Ох, yaxshi, mana bu yerda. Bu raund yakunidagi harakatlar. Руки подняты, понял? Руки держи. Endi bu yerga ortiqcha ko'rsatmalarga ham hojat yo'q, faqat ruhan ko'tarish kerak bu kishini. Sen chempionsan. Dedi murabbiy. Bu murabbiyning fikriga biz ham qo'shilamiz. 7-chi raund qadrli do'stlar. WBC Silver kamari uchun kechayotgan bahs Malayziya Subang Jaya shahri City Grand Ballroom majmuasida Qudratilla Abduqahhorov vengriyalik Laslo Todga qarshi 12 raundlik jangda. Hozircha ustunlik Qudratilla tomonida. Bizning hisob-kitoblarga ko'ra. Yo'g'iga mana shunday ko'tarinki, ruhda davom ettiradi degan niyatdamiz. Yaxshi, hozir chap qo'lda tana qismiga zarba, yana bir urinish o'ng qo'lda endi cross bosh qismiga. Bir xil yo'nalishdagi hujumlar, muhimi aniq. Ha, Laslo o'tkazib yuboryapti. Ishonmayapti menimcha, bir xil ikki marta bir xil harakatni qilishiga va endi qarang, o'ng qo'lda avval tana qismiga, keyin chap qo'lda bosh qismiga. Bundan oldingi hujumlarda teskarisi edi. Yaxshi. Yo'nalishlarni o'zgartirgan holda uchli kombinatsiya yana raqibini kutib oldi. To'xtatdi darhol o'sha zarba bilan. Uchli zarbalar bermoqda edi. Har bir zarbasiga kuchlanish, og'irlik yuklamoqda Qudratilla. Chaqiruvchi harakatlari yo'q. Biroz nafasini rostlab oladi. Bo'lish kerak. O'g'ib ketdi hozir. Biroz muvozanatni yo'qotdi. Bu o'sha yerning ringning sirpanchiqligidan yaxshilab artishmagan ko'rinadi. O'ng qo'lda kutib olmoqchi edi. Yon tarafdan berilgan zarbasi bo'ldi. Uchayda qolib ketish kerak emas. Chiqib ketdi. Yaxshi chiqib ketdi. Zarba o'tkazib yubormagan holda Qudratilla. Laslo oldi qo'lda tezkorroq, lekin kutib olmoqda baribir. Yaxshi. Muvozanatni yo'qotdimi? Qo'lni ko'tarib Qudratilla hozir yubordi qo'llarini. Turib qoldi bir joyda. Ikkinchi nafas ochilish kerak menimcha. Biroz hozir qarama qarshi hujumlarda jang o'tmoqda. Sekinlashdi Qudratilla. Albatta bu charchoq alomatlari, mana bu yerda esa yana sirpanish, hech narsa bo'lgani yo'q. Juda yaxshi. Lazo e'tiroz bildirib o'tirmadi. Ko'rdi haqiqatan ham Qudratilla sirpanib ketganligini. Endi menimcha chunki o'zi ham sirpangan edi bundan avval. Maxsus hozir ringlar, maxsus mana shunday ringning tegini, pol qismi o'ylab topilgan suyuqlikni shimib oladi, sirpanchiq bo'lmaydi degan. Nahotki mana shunday ringlar bo'lmasa. Yaxshi. Mana birinchi og'ib ketgan holati. Ha, bu yerda tananing vazni
o'ng qo'lda zarba berayotganda albatta o'ng oyoqqa tushadi va o'sha o'ng oyoq sirpanib ketganidan mana o'sha holat muvozanatni yo'qotganidan Qudratulloh. Bu raund ortda qolgan raund nazar tutmoqdamiz. Qaysi ma'noda Lazlo to'p biroz bo'lsa ham tenglashtira olgandik. Ha, 6-chi raundga qadar Qudratullohning yaqqol ustunligini ko'rgan edik. Bu yog'iga Lazlo to'p vaziyatni o'nglashga harakat qilyapti. Qudratulloh biroz charchaganligi va sekinlashganligini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari qo'lini tushirib bir joyda turib qolyapti. Vaziyatni o'nglashga urinib ko'radi. Hozir Lazlo bir joyda turgan holda jeblar bilan zarba yo'llayapti. Shuning uchun Qudratulloh masofani keskin tarzda qisqartirish kerak. Qo'lni pastga tushirmagan holda. Chuqur himoyaga o'tib ketgan edi. Zarbalari Qudratullohning raqib himoyasiga borib tug'iladi. Mana bunday vaziyatlarda qarshi hujumda eng kuchli jihatlardan biri ham aynan Qudratullohning janglarda bevosita guvoh bo'lganmiz. Ikkinchi raqam bo'lib ishlaydi, raqibini kutib oladi. Yaxshi, hozir tana qismiga chap qo'ldan zarba. Mana shu yaqin masofaga o'taverish kerak, qo'rqmasdan Qudratulloh, lekin bunaqa harakatlar shart emas. Lekin o'tdi, hozir zarba mo'ljalga bordi. Chaqiruvchi harakat amalga oshirildi. Kutib ol degan ovoz ko'rsatsa, haqiqatan ham uning kuchli jihati qani? O'sha chap qo'l apirkot zarbasi yoki o'ng qo'lda ham aniq yo'llashi mumkin. Yaxshi kutib oldi. To'g'ri, o'zi ham zarba o'tkazib yuborgan bo'lsa-da kutib olishga harakat qilmoqda. Qo'l pastga tushib ketmoqda. Mana shu eng katta hozircha kamchiliklardan biri Qudratullohning. Boshqasi hammasi joyida. Mayli, jismoniy holat. To'p ham charchagan. U ham bokschini bir joyga jamlagan holda hozir davom ettirmoqda. Muhimi Qudratullohning o'sha raqib kelayotgan vaziyatda o'zining zarbalarini yo'llamoqda va kuchli tarzda. Mana bunday apirkot tarzda. To'xtab qoldim. Davom ettirmadi Qudratullohning. Hali. 4 raund oldinda. Yaxshi chiqib ketdi ringchidan. Yaxshi. Mana shunday zarbalar bo'lsa ham bo'ladi. Ilgarilab ketish, aldash, o'sha qarama-qarshi zarbalar berish, raqib harakatdan kelib chiqqan holda, unga chap bergan holda zarbalar ko'proq. Raund ham yakuniga yetmoqda. Bu hozir og'ib ketdi, o'sha charchoq alomati va o'zining o'sha zarbasi natijasida biroz muvozanatni yo'qotdi. Yaxshi boshlayapti raundni, ammo ikkinchi yarmida charchoq alomatlari o'zini sezdirib qo'ymoqda. Lekin Lazlo to'p bu vaziyatda hujum qilyapti. Ya'ni, ha, aslida u ko'proq charchagan. Ammo to'xtab qolayotgani yo'q. Bu uning qanday darajadagi bokschi ekanligini ko'rsatdi. Ha, Qudratullohning tezkor zarbalari aniqroq, kuchliroq chiqyapti. Ko'p vaziyatlarda u raqibdan ilgarilab ketmoqda. Ammo har doim ham raqib u kutgan darajada harakat qilmayapti. Ya'ni u kutgan darajada harakatlarini susaytirmayapti. Shuning uchun oxirgacha ishlash kerak. Oxirgacha hujumni o'tkazish kerak. 9-chi raund, qadrli do'stlar. WBC Silver kamari uchun 12 raund jangda Qudratullohning Abduqahhorov vengriyalik Lazlo to'pga qarshi. Yaxshi boshladi bu raund.
5-chi nafas deyishadi-ku, mana shu ochilib ketsa kifoya. Yaxshi. Kutib olsa, menimcha o'zining o'zi aniqroq. Ah, jeblar mana bunday. Lazlo to't ham aynoylardan emasligini ko'rsatmoqda. Endi boshqa narsani ochiq biz kutmagandik ham. Yana apirko zarbasini tayinlashga harakat qilmoqda ikkita zarba. Chap qo'l, o'ng qo'l, yon taraflama. Muvozanatni bir zum bo'lsa ham yo'qotmayapti Lazlo. Vaholanki qudratlarining zarbalari ancha kuchli. Sirpanish kerak emas. Yaxshi. Ehtiyot bo'lish kerak. Himoyani esdan chiqarmadi. Hozir nazorat qildi raqib hujumini. Chap berishga muvaffaq bo'ldi. Uchaydan chiqib ketish kerak yaxshi. Zarbalar bilan chiqib ketmoqda. Chap qo'l aperkot zarbasi, o'ng qo'l yon taraflama. 9-chi raundda faolroq. Bu yerda charchoq alomatlari shuncha sezilmayapti. Har holda raundning dastlabki 2 daqiqasi mobaynida. Bu darajada yetib borish kerak emas. Yaxshi hozir raqibining aperkot zarbasi mo'ljalga bormadi. Yaxshi, tana qismiga o'ng qo'lda yon taraflama. Himoyadan bo'lsa ham sezadi Lazlo mana bunday zarbalarni ham. Qarama-qarshi zarbasini o'tkaza oldi Lazlo darhol. Javob berishga harakat qilmoqda. Har bir zarba hal qiluvchi ahamiyatga ega bo'lishi mumkin bu raundlarda. Albatta har ikkala bokschi tomonidan yo'llanadigan og'dirdi, lekin zarba yo'llamadi. Lazlo ham charchadi. Ko'ryapmizki, u to'liq vaznni nazorat qila olmayapti. Mana shu burchak ancha sirpanchiq, shu boisdan ehtiyot bo'lish kerak. Ring markaziga o'tgan ma'qulroq. Raundni yakunlab qo'yish kerak haqiqatdan ham. Zarbalar bilan o'z foydasiga hal qilish lozim. Ikkita zarba. O'zi ham bitta yo'lladi, lekin qo'llarni ko'tarish kerak mana shunday vaziyatda. Yana bir zarba. 9-chi raund ham yakuniga yetdi. Jang oxiriga borib Lazlo to't vaziyatni ancha keskinlashtiryapti. Uninchi raund oldidan ko'rsatmalar berildi. Yig'inib olgan ko'rsatmalar, boshqa bu vaziyatda biron narsa deyish qiyin. Umuman olganda Qudratilla barchasini to'g'ri bajaryapti. Umuman olganda lekin bir joyda turib qolmaslik lozim. Uninchi raund. Yaxshi. Lazloning chap ko'zi tagida kichik jarohat bordik. Yaxshi! Yana bir urinish. Qayta-qayta o'ng qo'lda tana qismiga zarba yo'llashga urinyapti. Mana chap qo'lda ham shu harakatni ko'ryapmiz Qudratilla ijrosida. Yengilroq, yengilroq harakatlar hozir murabbiylar tomonidan Qudratillada so'raldi. Qani yana bitta o'sha perkot zarbasi. Sirpanib o'tib ketdi, lekin sezgandek jab, chap qo'l mo'ljalga bormoqda. Mayli ikkinchi raqam bo'lib, yomon harakat qilmayapti. Ikkita aniq zarba. Qarama-qarshi tomonda tana qismiga ham hozir to'liq bosh to'qnashib ketdi. Atayin emas, Qudratilla oldinga bormoqda. Ehtiyot bo'lish kerak. Ehtiyot bo'lish kerak.
Yaxshi mana e'tibor bergan bo'lsangiz, hozir Qudratullar ring bo'ylab harakat qilish boshladi va darhol bu yerda keskinlik yuzaga keldi. Va bu yerda har ikkalasi ham hujumga o'tayotgan edi, boshlar bosh to'qnashib ketdi. Shu boisdan bu yerda qandaydir e'tirozga ham o'rin yo'q, sababi ikkalasi ham hujum jarayonida edi. Mana o'sha holat, ikkalasi ham zarba beryapti bir-biriga. Mana o'sha bosh bilan to'qnashgan holat, ya'ni bu vaziyatda Qudratullarni ayblab bo'lmaydi. Aksincha u hujum pozitsiyasida edi. Va nazarimda palapartish harakatlar ko'proq aynan Lazlo tomonidan bajarildi va bu aslida mana shunday jazolanishga olib kelinadi. Qudratullar orqaga qutsarila olmasdi. Ring burchagida edi. Lazlo o'zi juda yaqin kelgan. Xuddi shunday holat hozir aks ham bo'lishi mumkin. Tirsagida ham zarba berishni ko'rgan ekan. Qayerga zarba yo'llayotganini aniq ko'ryapti Qudratullar. Tavakkal ko'zini yumib zarbalar bermayapti. Va shu jarayonda zarbadan qochib qolish ilinjida. Ilinjida boshlar to'planishdi. Bo'ldi. Ha, tez tibbiy yordam ko'rsatildi. Jarohatdan chiqqan qon to'xtatildi. Shu boisdan bahsni davom ettirsa bo'ladi. Ikkinchi raqam bo'lib, hech narsa qilmaydi. O'sha kutib olishga harakat qilgan holda o'ng qo'l qo'llar ustidan aniq zarba. Ko'p tayyorlanyapti, ko'p tayyorlanyapti. Juda yaxshi, mana bu yerda ish berdi. Kutdi, hozir tayyorladi. Zohid aka mana shu bekorga zarba o'tkazib yubormadi, oldingi tortdi raqibini o'ziga. Viper kot. Lekin yirtilmayapti Lazlo. Yo'q, bu yerda endi qandaydir muddatidan oldin yakunlash qiyin-ku, lekin ochkolar bo'yicha ustunlikka ega bo'lib boryapti har safar. Qahorov davom ettirish kerak. Yaxshi, yaxshi. Eng muhimi mana qarang, ring bo'ylab harakat qilishni boshladi va darhol bu yerda vaziyat o'zgardi. Lazloning avvalgi ishonchli hujumlaridan asar ham qolmayapti. Ikkinchi nafas ochildi, eng muhimi. Ha, harakatlari yengillashdi. Qo'llarni ko'tarib. Javob qaytarish kerak. Juda yaxshi o'yin qo'lda. Hey, bir joyda turib qolish kerak emas. Qo'l qo'llarni ko'targan holda. Hozir zarba o'tkazib yubordi, keyin javob qaytarmoqchi bo'lish ilinjida oldinga bordi. Bekorga mana shu o'zining taktikasi hozir ish berayotgan jihat, o'sha ikkinchi raqam bo'lib ishlayotgan bo'lsa ham yaxshi, yaxshi. Uf. Hammasi joyida. Menimcha xavotirga o'rin yo'q. Qudratullarning harakatlari o'ylangan, bu yerda barchasi tizimli, hech qanday bir palapartishlik yo'q. Mana o'sha perkot zarbasi. Sarosima yo'q. Yaxshi harakat qilyapti vakilimiz. Endi kimdir muddatidan oldin tezda g'alaba kutgan bo'lsa, aytishimiz mumkinki, Lazlo bunday jangga tayyor bo'lgan bo'lsa. Va 11-chi raund. Eng muhim bosqichlardan biri. Chempionlik raundlari. Da. Mana shu yerda haqiqiy bokschining kuchi namoyon bo'ladi. Qobiliyati, mahorati va tayyorgarligi. Barcha-barchasi mana shu raundlarda namoyon bo'ladi. Bir joyda turib qolyapti. Qudratullar juda yaxshi harakat qilish kerak. Chapga, o'nga, yarim qadam, bir qadam, ko'p emas. Va keyin bemalol zarba yo'llasa bo'ladi, xuddi hozirgidek. Uchta bir nuqtaga. Oh, qanday bir kod.
Jarga bormayapti, baribir o'sha o'zi ko'zlagan nuqtaga yekin harakatlar yengillashdi. Mana shunisiga juda xursand bo'lib ketmoqdaman. O'sha 6-7 raundlarda biroz bizni xavotirga solgan edi. Hozir ancha yaxshi. Раунд охрана хам бошу даги булган синьяра фаулик на уткеш махсатке муафык. Мана шу сунги раунд лерде. Оз устунлигине катти белгилап койш керек. Мустахкемлеш керек кудратилла. Шуга калдырш керек емас. Мана шу бурчекке барыш йоқ мияпты, чунки хар сафар оң аяғы сырпанып кетияпты. Хар сафар, ошо бурчекке барыш билан. Иллоджи ок, барабар рим бойлап харакат қилишни ўзимиз ҳам тавсия этияпмиз. Борб қоляпти ўша бурчакка. Тўртта бурчакдан бошқа бурчак йўқ. Ринда. Ва ҳозир вазиятда борб қоляпти. Жуда яхши, мана бу ерда рақибнинг бироз нони ҳаракатидан унумли фойдалана олди Абдуқаҳоров ва ўйин қолида зарба ўтказди. Лазло деярли ҳужумга ўтмаяпти. Ох, яхши. Ўйин қолида аниқ зарба. Бир зум ортага тисарлаяпти-ку, лекин дарҳол олдинга бормоқда Лазло. Қоял. Диққат қилиш керак. Рин четига келиб қолди. Қудратилла ва шу жараёнда зарба ўтказиб юборди. Мана шу ринни ҳис қилиш ҳам жуда муҳим бундай вазиятларда. Яхши, ўзига чорлаб Қаршы күчімді қаракет қылыяпты Қудратилла. Яна бурчакка туриб олди. Қорқмаяпты, қорқмаяпты. Чунки ишонияптики, рақибнинг ҳужумига муносиб жавоб қайтара олади. Ҳозир қолиб кетди. Чап беришга ҳам улгурмади. Яхши қўли жойда эди. 11-чи раундинг сонги сониялари. Жуда яхши. Ҳозир кетма-кет зарбалар. Тана қисмга, бош қисмга тўғри. У қадар кучли эмас, лекин мана бу ерда рақибни мозонатдан чиқара олди Қудратилла ва ҳаттоки Лазло ҳам бунга тан берди. Аммо раунд якунлашди. Қолдиш. Кутамиз, кўрамиз, қандай зарба экан. Қарама-қарши кутмаган эди Тод буни. Ўзим менимча Тод кўп нарсани кутмаган эди. Мана апперкот. Қаранг, қандай. Сардор боя жақ қисмга зарба тегмаяпти деди. Тегиапти. Энди бу жаға мустаҳкам экан-да. Охирги зарба ҳам анча ўрсачмади. Афсус. Яхши чиққан эдим. Ҳеч қисми йўқ. Ҳал қилувчи 12-чи раунд бошланиш арафасида, қадрли дўстлар. Эслатиб ўтамиз. Малайзия Субанг Джая шахри Гранд Боллрум мажмуасида ҳам юртимиз Қудратилло Абдуқаҳоров венгриялик Лазло Тодга қарши WBC юнолишидаги Silver Камару учун жанг ўтказмоқда ва бу жангнинг сонги раунди бошланди. Қана охирги раундни ишончли равишда якуниги етказиш керак. Baribir jang yakuniga yetmagunga qadar yudoshimizning qo'li baland ko'tarilmagunga qadar hayajon bosaveradi. Hozir yaqinlashtirmaslikka harakat qilmoqda Lazloni. O'sha chap qo'l to'g'ridan o'ng qo'l yuqoridan yo'llangan zarbasi bilan Aberkot so'ralmoqda. O'ng qo'lida tayyorlaydi avval Qudratilla bu zarbasini. Bir qo'lda ikki marotaba bir nuqtaga, birinchisini kutgan edi, ikkinchisini esa yo'q. O'tdi, mayli kuchli bo'lmasin bu ochkolar. Mana bunday kombinatsiya boshni juda pastga kelib yubordi. Qudratilla. Yaxshi. To'g'ridan zarbalar yo'llayapti, o'tyapti. Lazlo Tod. Sekinlashgan ancha. Hozir hujum o'tkazishga kuch to'playapti menimcha, lekin bundan foydalanish kerak. Qudratilla nahotki so'nggi raundda maqsadiga erishsa. Nima bo'lganda ham qadrli do'stlar, ajoyib, chiroyli, mazmunli boks uchun har ikkala bokschiga ham tashakkur bildirish kerak. Kutmoqda, kutmoqda Qudratilla. Mana endi sezdiki, raqib hech narsa qila olmaydi. Endi Qudratilla shu kutib, o'zining kuchli zarbasini yo'llashga urmoqda. O'ziga chorlamoqda hozir Lazloni.
چاله یابد کی کیچرا خان بوله منشونه خرما کارش زار ببلن آپیر کوت که تو تورکیل کول سالبته یول لیده منش زار باسیم جدیشانی بیبارش کرده که مسالبته اوز استولیگی کول نکش بیبارده البته بو نسیزگان لازلو شون چه کی کول نالدینگه تشل یابده و بو حالت خمایاسیس کالگن باش قسمی کول بارفیگی یابده من زربه کچه اوقدر بقار بولماسی ممکن لیکن یاقمسیز بارده وضعیت یاقمسیز بوکشمز زرب اوکیزم بارید کندم اما هیچ کسی یاق جنگ دوام ایترش گیرک کنه کنه تیز اوت کتا راوند آچ جنگ چارلا مختا لازلو قدرت اولیه بوش گلمیده بونده وضعیت ده وزخم کرشه ایرده بونده آچ جنگ آلدنگه خوزه سورالده مربیلر تماندن یاق بونده ایمز بونده ایمز البته بونده ایمز 15 ثانیه Yana bir zarba o'yin qo'lda. Ishlash kerak, ishlash kerak, Qudratilla, chiroyli yakun kerak. Yaxshi. Yaxshi va jang yakuniga yetdi, qadrli do'stlar. Munosib raqiblarning ajoyib jangi. Bilmadim, boshqacha ta'rif bera olmayman. Ajoyib qarama qarshilik guvohiga aylandi. و البته قدرت لانیم یخش تیارگرلیگی و بخار مخارت لیگیم انده بزده کشکه یوگ اما بار بر کتامز حکم لردین سونگی قرار نمان او شاپیر کود زربالاره قدرت لابدقا خارف اجراسه ده هر قنده ویدیو کت مکت لکنه بیزه ایدیگن زربلر این بو وضعیت خم بولده بونه خم این کار ایچ گرگم از بو باکس بو سپورت لیکن منا بونده زربلر خم یورتمز تاماندن یولنیت کنده البته کبراخ بونده تانه قسمه یه قدن کلرن قدن پس که چروبی بارگلیگن رینچه داده بولسه خموشه خمایه دن زربلرن عملگه آشارش که موفق بولده WBC سیلویر کمره اما یکونی قرارنه برابر کتمز کملر بو کمر دیگه گلیگ کلگنه دنه گردنگیز افسانوی بوکس چکن و بلمدم برچه جنگ مبیل کرلمگه تصورگه آلدمه بو مرابی یا که تلفن قلی کیم بلندور ملاقات دامه دائما چونش قیین منه اتوار برید که مرسنگیز جنگ اول دن شو خالت شو کل شو تلفن مایل بوکستن تشقره جهت لر منه بو لغزه لر ایسه بو بواسطه جنگ جرایانه ده یوزه اکیل گن خالت لر عبدالقاخر خجوم لر لازلا توتنین جواب بیرشکه بولگن ارنش لر برچه برچه سی منشو قسقه لغزه لرده سیزنین یادمزگه سالو بکنه یخشه جایین قنده یکونی گیت کزگنه گنه دقات قلامز خدری دوست لر ایشتمز Брюс Мактавиш, Джейн Грефинес. Аз лазло тут ахама жойдам, деп сурап койды, ха, деп жауап кайтарды. Чап көздан жарахат алген лазло вазият кайстамонге ян басшыны шынып тұрыпты, чүнки өзі да қысқылды о, нешті зарба өткәзі юваргәлінің о, Джейн қандай کیفیت توت کن لگنه WBC سیلویر کمر اجایب کمر چیمپیون لیگ کمره چیمپیون لیگ کمره اوف دمه خانم در و جناب لر 12 راوند لیگ که جنگ یکونیگه کوره حکم لر این قراره یوجی فوکوچی سکورد about 117-110 جج جرالد تومل دان سکورد about 116-111
and judge number score the bout 118-109 for your winner of unanimous decision and the new WBC silver welterweight champion of the world Kudratilo Abduqahhorov qadirdonlar Rofarin barakalla barcha hayajonlar yo'qqa chiqdi new dedi u kamar unda bor edi va yana unga qaytib keldi ofarin yashavor Jahon chempioni WBC yo'nalishidagi kamarni beliga mahkam taqadi Qudratullo va biz uni bu g'alaba bilan tabriklaymiz biz barcha muxlislarimizni Qudratulloning yaqinlarini murabbiylarini umuman barchani bu g'alaba bilan tabriklaymiz bugun barcha ringga chiqqan yigitlarimizga rahmat ularni ham tabriklaymiz Azizbek Abduqahhorov, Jasur Ahmadjonov, Ulug'bek Sobirov, Murodjon Yoqubov, ularning barchasiga kelgusi faoliyatida ham omad tilaymiz. Ularni g'alaba bilan tabriklaymiz va aynan mana shu Qudratullaning g'alabasi bilan ham ularni tabriklaymiz va ularga Qudratullaning yo'lini berishini tilab qolamiz. Qadrli do'stlar, siz Sport telekanalida hamkorlarimiz yordamida Malayziyada tashkil etilgan jangni ko'rish imkoniyatiga ega bo'ldingiz. Albatta, telekanalimiz orqali biz sizlarga sportchilarimizning, bokschilarimizning shu jumladan jangni bevosita namoyish etishga harakat qilamiz. Qudratlarning jangdan keyingi fikrlari. How different was that as opposed to this? Manuchiga qaraganda bu bo'y qancha qiyin bo'ldi. Bugun bo'y juda ham qiyin bo'ldi, to'g'risi. Sapernigim ancha kuchli ekan, manuchiga qaraganda bu nastroy qilib chiqqan jangga ancha kuchli, ancha qiyin jang bo'ldi. This bout was much more difficult than compared to Manucci. He was very well prepared, but I was the better man this night. So now we know you're actually ranked number 6 among the WBC world contenders. Now after winning this, your rankings would change. Will we see you challenge for the world title against Keith Thurman? Xudo xohlasa murabbiylarimiz, promotorlarimizdan planimiz bor. Xudo xohlasa WBC oltin kamarini Keith Thurmandan olamiz, Xudo xohlamasa nasib qilsa. Yes, we are playing, so our promoters are working on it. I hope so, with God's help, we will do it. Kudratilo, congratulations. And once again, before we part ways, congratulations on your victory. You've won the title again for the second time. Is there anything you wish to say to your fans in your own words, in your own language? Avvalambor, assalomu alaykum barchaga. Bizni qo'llab-quvvat turgan barcha muxlislar, O'zbekistondagi barcha muxlislar, barcha-barchasiga kattakon rahmat. Bu vatanimizning g'alabasi. Bizning promoter Vladimir Boxing jimga kattakon rahmat va yana Buka Boxing O'zbekistonga juda ham katta e'tibor berib, sportni kuchaytiradi. Ularga kattakon rahmat. Prima efirlar qo'yib berib, barchasiga mingdan-ming kattakon rahmat. Yaqinda O'zbekistonda Xudo xohlasa Navroz bayrami bo'ladi. Barcha yurtdoshlarimni Navroz bayrami bilan tabriklayman. Ya lublu O'zbekiston, I love O'zbekiston. Ha, biz ham sizni. Let's go once again the WBC silver welterweight Qudratullo Abduqahhorovning fikrlari edi bu. Ha, tabriklaymiz yana bir bor qadrli do'stlar. Barchasini o'zingiz eshitdingiz. Va mana shuni qada reportajni sharaflashli hojati yo'q hozir. Yakunlaymiz. Bugungi reportajni tayyorlashda Sardor Rahimov hamda Zohid Karimov birgalikda ishladik. Qadrli do'stlar, Sport telekanalidan uzoqlashmang. Ko'rishguncha do'stlar.